Salom dostlar. Bugun sizlar bilan Shahriyor ijrosidagi xasta bo'lma qo'shiq akkordlari va chalinish usulini o'rganamiz. Qo'shiqni ikki qismga bo'lib o'rganamiz. Birinchi qismda birinchi kuplet hamda naqorat. Kapadastrni ikkinchi ladga qo'ydim. Akkordlar ketma-ketligi. 4 ta akkord ishlatilgan. Birinchi akkord Am. İkinci akkord G. Üçüncü akkord F. Hamda 4-chi akkord EM. Chalinish usuli peribor. 5 3 2 bilan bir birga 3 5 3 2 bilan bir birga 3 chalib ko'rsataman. Seni hammadan yaxshi ko'rib sevaman. Bilib-bilmay ba'zida qalbing ozor beraman. Xasta bo'lib qolsang aniq ado bo'laman. Kasal bo'lma iltimos. Birinchi aylanishda EM akkordi ishlatilmaydi. Keyingi qatorlarda keyingi kupletda EM akkordini ishlatasiz. Kasal bo'lma iltimos, sensiz nima qilaman? Bizga baxtlar yarashadi, armon emas. O'zga yorlar kulgulari darmon emas. Boshqa birov sendek bo'la olmas. Shu bilan kuplet tamom. Naqoratga kelsak, xuddi shu akkordlar shu ketma-ketlikda chalinadi. Usulimiz: pastga pauza, tepaga tepaga, pastga tepaga. Chalib ko'rsataman. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin olmasham, olib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. Shu bilan qo'shiqning birinchi qismi tugadi. Kommentariyada albatta o'z fikringizni qoldiring. Talablarga qarab va prosmotr ko'payishiga qarab qo'shiqning ikkinchi qismini ham o'rgataman. Xayr, salomat bo'ling.